Ikkalangizdan faqat bittangizni o'ldiraman. Qay biringiz o'lsangiz ham, ular bilishmaydi. Chunki Oregon qishlog'ida ikkita Hitori borligini mandan boshqa hech kim bilmaydi. Xo'sh, qay biringizni o'ldirsam ekan, a? O'ylab ko'rish kerak. Akam unga gapirishayotganda eshitmasa ham uni aldash oson. Ali, san. Ha, shuning uchun man o'lishim kerak. Miki ahmoqlarni ahmog'i. Lekin u o'lsa, man bunga chiday olmayman. Miki esa man va qasos haqida bemalol unutib yashab keta oladi. Oqilona yechim.